Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Sizlar bilan barra qo'zi ham to'qli qo'zilarni video qilamiz. 4 partiya qo'yimiz bor bugun, xudo xolasa. 4 partiya qo'y. Narx havolarni zo'r qilib aytamiz. Videoni hissa qilamiz, xudo xolasa. Xo'sh, barra qo'zilarimizni yirik partiyasidan boshlasak. 8 tasi bir joyga, hammasi qo'chqor, ha, 10 31, 3 million 29 narx yo'q. Mana ko'ryapsiz sifatlarini. 28 dan bir joyga 8 tasi ketaveradi. Xudo xolasa. Telefon qilaverasizlar mana. Dastlabki vodiy bo'ylab qolgan joylarga tekin, ha, kelishilgan holda qolgan joylarga ham sotilaveradi. 28, ha, uylariga yetib boradi, uylaringizga bemalol telefon qilaverasizlar. Birinchi partiyamizga 8 bosh, mana ko'ryapsizlar, 2 million 800 dan. Mana qadrli obunachilar, ikkinchi partiyamizga 12 bosh barra qo'zini baquvvatlardan, sutga to'yganlardan mana. Puli yana ham yengillardan, xudo xolasa. Hammasi qo'chqor. Sifati zo'r, bir ratta ichida qo'chqor, sovlig'i yo'q, to'g'ri. Urg'ochisi yo'q. Ko'ryapsizlar, mana orqalari ham kelishgan. Bularni ham bunaqa 29, 28 narxi yo'q. 2 million 700 dan uylarimga yetib borishi bilan ketaveradi. 12 ta qo'chqor dastlabkasi bilan telefon qilaverasizlar. Orqaga oldiga kelishgan, sog'liqlari zo'r, xudo xolasa. Mana ko'rib turibsizlar, qadrli obunachilar. 2 million 700 dan. Bu ikkinchi partiyamiz, yana ikki partiya eski to'qliq qo'ygan qo'zlarimizni ham video qilamiz. Nariga qo'ramizda. Telefon qilaverasizlar, like bosib qo'yasizlar. Mana qadrli obunachilar, mana 3 partiyamizga mana yirik to'qli qo'zilarga o'tdik. Oyoq qo'llari uzunlaridan ko'rib turibsizlar, qadrli obunachilar. Xo'sh, 3 partiyamizga 14 bosh. Oyoq qo'li uzun, yemga tashlayverasiz. Qurbonlikqa rosa hadavoy narx bo'ladi, haligi nima deydi? Hadavoy qo'ylar bo'ladi. Rosa bozor talash, bozorgir deydimi? Mana ko'ryapsizlar. Mana eski bet. Yuzlardan bilaverasizlar, qadrli obunachilar. Xo'sh, bularni narxi keladigan bo'lsak, bir joyga bo'ladigan narxni aytyapmiz, qadrli obunachilar, 3 million 700 dan ketaveradi, dastlabki qilib beraveramiz. Etlari ham yaxshi, bo'ybaslari, orqaga oldi, hammasi chiroyli. Mana ko'ryapsizlar. Bir like bosib qo'yasizlar, qo'llab-quvvatlab. 14 bosh 3 partiyamizga mana. Ko'ryapsizlar. Qadrli obunachilar, mana. Endi keyingi partiyamiz, oxirgi partiyamizga. Ha, 6 bosh to'g'ri qo'zimizni sal puli yengilroqlardan, qadrli obunachilar. Eski bet, eski qo'zilar, to'g'ri o'tgan. Yemga tashlayverasiz bemalol, yemni ko'taradi. Yoshlari 6 oy, 7 oy atrofida. Bular narxi kiradigan bo'lsak, bir joyga 3 million so'mdan vodiy bo'ylab bag'i Toshkentgacha ham kelishilgan holda dastlabki qilib beraveramiz. Eski betlar hammasini barra qo'zi emas bular. Manzillarimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i, shu optomchilar qishlog'i, qadrli obunachilar. Telefon qilaverasizlar, xudo xolasa videolardan chiqarib turamiz. Mana shunaqa chiroyli qo'zi qo'chqor, eski qo'chqorlardan chiqarib turamiz, xudo xolasa. Telefon qilaverasizlar, like bosib, mana shunaqa so'roq deganlarga tavsiya qilib qo'yasizlar, jo'natib qo'yasizlar. Rahmat.